Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, aziz muxlislar. Hammanglarni avvalambor Ramazon oyi bilan yana bir bor chin yurakdan qutlayman. Mana xabarimiz bor, 2 oydan beri xalqimiz, mamlakatimiz bir sinovli davr boshdan kechiryapti. Bir tarafdan koronavirus pandemiyasi bo'lsa, yana ikkinchi tarafdan Buxoro hamda Sirdaryo viloyatidagi bir falokatlar. Mana hozirgi video murojaatimning asosiy mavzusi bu Sirdaryo viloyatidagi Sardoba falokat haqida bo'ladi. Sardoba halokati oqibatida mahalliy aholini ko'p qismi talafot ko'rdi. Natijada mana evakuatsiya qilindi, uylarni suv bosgandan keyin. Xullas butun mamlakatimiz oyoqqa turdi bu yoqda. Davlat rahbarlari o'sha yerda bo'ldi. Bu yoqdagi butun o'zbek xalqi jipslashib ana o'sha yerda talafot ko'rgan aholiga qo'lidan kelgan ko'magini bu yerda haligacha beryapti. Mana saxovat karvonlari tashkil qilindi. Har bir soha vakillari, mana hamkasb san'atkorlarimiz, boshqa kasb vakillari, ishbilarmonlar, yani oddiy xalq, masalan, bir go'dakdan tortib to nafaqadagi yoshi ulug'larimizgacha qo'lidan kelgan ko'magini berdi. Hattoki shu yoshi ulug'larimiz shu pensiyalarini olmasdan tiyin-tiyinigacha shu saxovat aksiyalariga topshirganlarini ko'rdik. Mana haligacha yordam boryapti xalqimiz tarafdan, saxovat karvonlari tingani yo'q. Qolaversa boshqa bir yana aksiyalar tashkil qilinyapti. Oddiy xalq tarafdan, tadbirkorlar tarafdan. Sardobalik aholini, talafot ko'rgan aholini uy bilan ta'minlash borasidagi aksiyalarga ham ko'zimiz tushdi. Mana yaqinda Ubaydullayev Hikmatilla degan bir do'stimiz shunaqa bir aksiya qilib, adashmasam 2-3 kunda bir 7000 dollar yig'ibdi. Buni ko'rib albatta xursand bo'ldik. Yashab turgan joydan ayrilish juda og'ir narsa. Mana yaqinda internet tarmog'ida ko'zim tushdi bir ayolni gapirganini. Butun umr yiqqan, pulimga qurgan uyim suv oqizib ketdi deb gapirdi haqiqatan. Odamni bir yuragini ezadigan bir holat. Deganda endi chiqildi, katta qilib uy soldik o'zimiz. Mana katta ko'rib turibsiz, mana peshona teri bilan xo'jayinim mehnat, mol qo'y bor, akulkani o'rtada soldik. Qo'ylarimizni oqib oqizib ketibdi. Hech narsamiz qolmadi, daже. Ana uyimiz, katta uyimiz ikkiga bo'linib ketdi. 8 xona uy edi. Men o'zim narsa sotib, konditsioner, xolodilnik, mashinka, hamma narsani oluvdik-da, qiynalib olganmiz biz. Dehqonchilik bilan shug'ullanamiz, mehnat bilan. Dehqonchiligimiz ham pishishiga ozgina qoluvdi. Chesnogimiz, kartoshkalarimiz yetishtirib, niyatlarimiz qatnaydi. Qizlarimga narsalar olib qo'ydim. Hammasini olib qizib ketdik. Bu aksiyalardan biz ham bir ta'sirlanib, tadbirkor saxovat pesha bir doim saxovat qilib yuradigan Akbar Anvarov degan ukam bilan o'zimiz aksiya tashkil qildik. Ya'ni Sardobada talafot ko'rgan 5 ta oilaga Toshkent viloyatidan 5 ta uy hadya qilyapmiz. Ya'ni 3 ta 3 xonalik uy va 2 ta 2 xonalik uy. Bu albatta vaqtinchalik emas, o'z-o'zlariga uyni hadya qildik, lekin ozgina kamchiligi bor. Mani murojaatimni sababi ham shunda. Chunki 5 ta oilani kelib bu uyda hozir yashash uchun uy jihozlari ham kerak bo'ladi. Bu hali deylik, televizor, gilam va hokazo narsalar. Agar san'atkor hamkasblarim ichida qolaversa, podpishchiklarim ichida yoki boshqa bir ko'ngillilar bo'ladigan bo'lsa, mana shu
savob ishda qatnashmoqchi bo'lgan yoki bir savob qilmoqchi bo'lgan ko'ngillilar bo'lsa, albatta xursand bo'lamiz. Kim nima qo'lidan nima yordam keladi. Balki kimdir bitta xaladenagini olib berar yoki kimdir boshqa bir yordam qilar, albatta biz xursand bo'lamiz. Bu albatta majburiy emas. Boshida aytdim, ko'ngillilar deb. Kimi nimaga qurbi yetsa, albatta bu aksiyada qatnashsa xursand bo'lamiz. Chunki mana 2 oydan beri karantin, ko'pchilik ishlamayapti. Hammaga oson emas, albatta. Agar shu savob qilishda qatnashmoqchi bo'lganlar bo'lsa, men telefon nomer qoldiraman. Shu nomerga telefon qilishinglar mumkin yoki direktga yozishinglar mumkin. Oldindan ham belarga rahmat. İnsan üçün insan aman.